bugun mamlakatimizda sportning boshqa turlari qatori suzish ham kun sayin rivojlanib borayotgan yo'nalishlarning biriga aylandi zamonaviy sharoitlarda mahoratini oshirayotgan o'g'il qizlar respublika chempionatlari bilan birga xalqaro bellashuvlarda ham salmoqli natijalarni qayd etishmoqda ayni paytda ikki yilda fransiya davlati mezbonlik qiladigan olimpiada o'yinlariga puxta tayyorgarlik ko'rish va oldinda turgan jahon va osiyo chempionatlarida munosib ishtirok etish maqsadida o'zbekiston suzish federatsiyasi tomonidan yangi rejalar amalga tatbiq etilmoqda jumladan mamlakatimizning barcha hududlarida murabbiy va sportchilar uchun ilmiy amaliy seminarlar tashkil etilib yangi innovatsion usullardan foydalanish jarayonlari o'rgatilmoqda farg'ona olimpiya zahiralari kolleji va unga qarashli suv sport saroyida o'tkazilgan ana shunday mashg'ulotda viloyatning barcha suzish murabbiylari va sportchilari ishtirok etishdi bu seminar mana bugun farg'onada boshlagan bo'lsak bu faqatgina farg'onada emas balki respublikaning barcha viloyatlarida alohida alohida o'tkazishga qaror qildik maqsad iloji boricha tezroq trenerlarni mahoratini oshirib olish va bundan tashqari sportchilarga ham aynan o'sha xatolarni texnikasi xatosini yoki bir qandaydir xatolarni aynan o'sha sportchiga ko'rsatib berish ikki kunga yu mo'ljallangan ilmiy amaliy seminarda ishtirokchilarga mutaxassislar xalqaro qoidalar bo'yicha kengroq ma'lumotlar berishdi bir so'z bilan aytganda farg'onada xalqaro suzish federatsiyasi mutaxassisi amerikalik gennadiu sokolovs tomonidan maxsus ishlab chiqilgan dastur asosida olib borilayotgan seminar murabbiylar uchun foydali ahamiyat kasb etmoqda